Toshkent tumanidan arzon narxda tayyor uchastkamiz sotuvga chiqyapti. Uchastkamizdan eng afzalli tarafi угловой da joylashgan. Fasad размер i 30 metr, bunaqasi 12 metr. Oldida kattagina огород i ham bor, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Keng asfalt bo'lgan ko'cha, gaz, suv, свет, kanalizatsiyalargacha bor ekan. Uyimiz to'g'risida batafsil ma'lumot beradigan bo'lsam, yer maydoni 4,7 sotix. Umumiy 8 ta 9 ta xonalari bor ekan. Bemalol kelib, oilangiz bilan maza qilib yashasangiz bo'ladi. 4 ta xonasi tayyor, remontlari bitkazib qo'yilgan. 3 ta санузел i bor, oshxonasi bor. Oshxonada кухонный mebelli ham tayyor. Asosiy binoni sizga tanishtiradigan bo'lsam, umumiy 4 ta xona bor. Коробка holatida kelib, bemalol chiroyli qilib remontlarni qilib olib, oilangiz bilan maza qilib yashasangiz bo'ladi. Manzilga keladigan bo'lsa, Toshkent tumani, Mehnat zavoddan kirganingizda Betonkadan 3,5-4 kilometr masofada joylashgan. Umumiy uchastkamizga 137 ming so'ralyapti. Kelib o'zingiz bemalol savdolashib, shu uchastkani egalarini o'zlaridan xarid qilsangiz bo'ladi.